Hurmatli hamkasblar, matbuot anjumanini davom ettiramiz. Huzuringizda Bunyodkor jamoasi bosh murabbiyi Mirjalol Qosimov. Bugungi uchrashuv haqida fikr mulohazalaringiz. Juda ham qiziqarli o'yin, kurashlarga boy o'yin bo'ldi. Qolaversa, ikki jamoa g'alaba uchun harakat qildi va men o'ylaymanki, o'yin oxirigacha shu tizim ushlab kelindi. Albatta, biz ham yaxshi harakat qildi, qolaversa hisobda oldinga chiqdi va oxirgida ko'p futbolda uchrab turadigan narsa bu o'sha oxirida durang o'ynab qo'ydi. Lekin shunga qaramasdan men o'ylaymanki, juda ham shiddatli o'yin bo'ldi. Va ikki jamoa ham yutqizgisi kelmadi. O'shaning uchun ham menimcha endi xatolar bo'lib turadi, bu siz noiloj, lekin ikki jamoa o'yinchilariga bu uchun minnatdor bildirish kerak. Bu narsa ham tez-tez uchrab turadi, lekin imkon qadar iloji boricha tezroq bu vaziyatdan chiqib ketishni ta'kidlab o'tildi. Qolaversa takrorlanaverdi, bo'ldi, u tarix, uni ko'rganda foydasi yo'q. Lekin shunga qaramasdan turib, bugun masalan aytishim mumkin, birinchi bo'limimizda ancha-muncha vaziyatlarni yo'qqa chiqardi. Ya'ni futbolda shunday narsa, san urmasang sanga uradi deydi. Lekin aytamanki, o'sha oxirgacha kurash, o'sha g'alabaga intilish yaqqol ko'zga tashlanib turildi. O'shaning uchun ham bu yerda hozir bir narsa deyish qiyin, lekin hayot davom etadi. Shu ruhda ketilsa, menimcha futbolchilar ham yaxshigina o'sadi. Yo, endi Otabekda haqiqatdan ham Paxtakor bilan o'yinda jarohat oldi, o'shaning uchun ham almashtirib yubordim. Oxirgacha tuzalgani yo'q. O'yinlar juda ko'p, baribirga ham bu bitta o'yin bilan hayot to'xtab qolmaydi. O'shaning uchun ham hali oxirgacha tuzalgani yo'q. O'ylaymanki, yaqin keyingi o'yinlarda maydonga tushadi. Shohruz bo'yicha albatta harakat qilyapti, bir jamoaga qo'shilib ketish uchun ham qanaqadir muddat kerak. O'z paytida o'sha Zidan ham Juventusdan Realga o'tganda menimcha 8 oy qo'shilib keta olmagan shunday o'yinchi. O'shaning uchun ham bu yerda tushunish mumkin, lekin harakatchan harakat qilyapti o'zini ko'rsatishga. O'ylaymanki, baribir ham qanaqadir o'zgarish vaqt kerak. Endi otaxon o'g'lan bor o'yinga qarab, raqibga qarab. Birinchi bo'limda agar biz juda yaxshi bilardik, Nobahor jamoasi qarshi hujumga o'ynaydi, qolaversa ikkinchi anaqasi o'sha standart vaziyatlarga katta urg'u berishini. O'sha birinchi bo'limda ham masalan qarshi hujumda harakat qildi, 10 kishini yorib kirish o'zi emas, imkon qadar o'shaning uchun ham birinchi bo'limda qanotlardan juda ham yaxshigina to'p oshirishlar bo'ldi. Nima desa o'sha Shahruzda ham bo'ldi, Mirjamolda ham bo'ldi, yana bir ikkita vaziyatlar bo'ldi, o'tdi uradigan vaziyatlar edi. O'sha yerda Brunolligida o'sha vaziyatlardan unumli foydalanganda bu boshqa narsa bo'lardi. Ikkinchi bo'limda уже ochiq o'yin ketdi. Nimaki durang biz ham harakat qildi, raqib jamoasi ham harakat qildi, o'shaning uchun ham bu yerda ochiq o'yin ketdi. Shu sabab. Rahmat, yana savollar. Hurmatli hamkasblar, sizning nomingizdan Mirjalol Qo'choqovichga bugungi matbuot anjumanidagi batafsil javoblar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi uchrashuvlarda omad yor bo'lsin. Rahmat. Rahmat.